Bu adam məhz bu haqiqi maşina. Kuni keçə fəaliyyətindəki 900-cü qolunu urgan Cristiano tündə 901-ci qolunu ham urdu. Millətlər Ligası 2-ci turda Portugaliya üydə Şotlandiyanı qəbul qıldı. Ronaldo oyunu zəxirədə başladı. Shotlandlar o'yinda hisobni ochdi va ilk taymni Bruno hisobda g'alaba bilan yakunlashdi. Ikkinchi taym avvalida Ronaldo maydonga tushirildi hamda o'z ishini qildi. Ronaldo tushgandan keyin Bruno Fernandes gol urdi va keyinroq o'yin yakunida Cristiano Ronaldo va nechinchi bor Portugallarning g'alaba to'pini kiritdi. Ronaldoning kayfiyati zo'r, uning ikkinchi nafasi ochilgan va u endi to'xtamasa kerak. 1000-chi golga qarab harakat qilaveradi va o'ylaymanki, 1000-chi golni urgandan keyin ko'z yoshlar ila futboldagi faoliyatini ham yakunlab qo'ysa kerak. Yana bilmadim. Tajribali mutaxassislar xizmatini tavsiya qilaman. Mana shu raqamlarga telefon qilasiz, keyin bog'lanasiz hamda o'z ma'lumotlaringizni yuborasiz. Narxlar juda ham arzon, do'stlar. Boshlanishiga albatta murojaat qiling va mendan borayotganingizni aytib o'tish esdan chiqmasin. Salomat bo'ling.